Hammaga assalomu alaykum do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Kamina amaki. Hop, bugungi videomiz Majestic GTA 5 RP. Birinchi serverdan bo'ladi. Hop, bugun nimalar qilamiz degan savolga previewdan ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bugun xudo xolasa sizlar bilan birga donatimiz bor. Rulet kanatamiz birinchi marta Majesticda men o'zim uchun ruletka va Tesla Model X avtomashinasida takoy lyoqki poyga qilishga harakat qilamiz bolalar bilan, xudo xolasa. Xo'p, ruletka aylantirishdan avval bugun biz bilan videoda qatnashadigan YouTube family, ham family a'zolari. Xo'p, bizada Sardor bor, Abror, Abubakir, Kraft, Gipu, Davron, Mika, Umar Kamil va G'edoni Doniyor. Hammaga salom. Assalomu alaykum. Do'stlar, birinchi bo'lib poygalarni qilishimiz, ruletka aylantirishimiz oldin ozgina men sizlarga bottagi normalni ishlasa bo'ladigan, soqqa bossa bo'ladigan vipka bilan normalni ishlarni ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar, mana bu bizani semyani bolalari. Mana ko'pchiligi hozir armiyada, bizani bolalar sangda ham bor, ya'ni bizani semya gospodarskaya boylangan, to'g'rimi? Yo'q, bottagilar sangda bormi? Ne, no haliyam, haliyam, lekin haliyam anaqa bizaniki neutral turib degan shekilli, adashmasam. Tak, anaqa planshetni ochamiz. Hop, qancha odam bo'pti bizada semyamizda, ko'ramiz do'stlar. 46 ta odam bo'pti hozir semyamizda, xudoga shukr. Hop, soqqasini ko'rsak. Tak, upravleniye balansim. Uy, do'stlar, 2758500. Qancha edi? U boynaki sizlar eslasanglar do'stlar. O'tgan safargi videomizda ko'rsatganimizda qanchadir u pul sug'urib olingan, bu yana dash ishlangan pul. Xo'p, bu pul qayerdan kelyapti senga degan savolga men sizlarga mana bu yerdan javob beraman. Kontrakting, mana bu narsa anchadan beri kutib o'tirdim. O'zim haqiqatdan semyaga mana shunaqa narsa kerak edi mana, ya'ni bolalar biriga billa ish qilishiga normal deb soqqa ham to'laydi. I maza qilib billa ishlashadi. Ya'ni gruppada tussa bo'ladigan shunaqa narsalar qo'shishgan hamdanlarda. Mana ko'rib turibsizlar, ribni degan, ya'ni baliq ovlash kuni. Baliq kuni ribnida. Xo'p, bu bizga bunda nima deyapti? 200 kilo tunetsmi? Tunets bo'lsa kerak. Tunets Spirsdan baliq ushab sotish kerak ham, shunaqa narsa qilish kerak, ya'ni kontrakt bo'yicha. Bu ishni qilsa bizga 90 ming dollar pul beradi. Reputatsiya qo'shadi 100, ya'ni oilani obro'yi ko'tariladi, opt qo'shadi. Opt qo'shgandan keyin faktiki buni o'z-o'zidan kelib chiqadiki, oilaga yaxshi ishlar va obro'si ko'tarilib, reputatsiyasi ko'tarilib, tepa pog'onalarga ko'tarib boriladi. Свадебный банкет. Охо. Так, описание уместнее. Замените сегодня свадьба. Для банкета нужно очень много алкоголя. Они уже успели все подготовить. Bu yaxshi narsa emas ekan, do'stlar. Endi loji yo'q. Bu tipi shunaqa NPC-lar, anaqa NPC ish, alkogol kerak deyapti, ya'ni spirtli ichimlik. Hayotda spirtli ichimliklar juda yaxshi narsa emas. Oxir yomonlikka olib bormaydi. Xo'p, sel deyapti, 200 butulka alkogol olib berish kerak. Buni ham qilib olishibdi уже, adashmasam. Xo'p, keyin yana nima bor ekan? Kabel, Hugo, короче, shu do'stlar, hammasini o'qib bersam ancha vaqt ketadi. Operatsiya degan narsa bor ekan, avtorazborka va shaxta. Bularning ichida shaxta yengish, adashmasam, to'g'rimi? Shaxta yengish, kabelshik oldindan bordimi bu kabelshik qanaqadir? Qaytanga, kabelshik yengish shaxta oldindan bor edi. Shaxta oldindan bor. Ha, kabelshik yengimi? Da, tushunarli. Do'stlar, kabel shaxta oldindan bor ekan, men bilmagan ekanman. Kabelshik yengish ekan. Xo'p. Brazilit yashayotgan ekan deyapti. Opisaniya tushuntirish, ya'ni sharh degan narsa bu opisaniya. Перевести 150 ящиков по 5 килограмм для выполнения контракта 35 человек. Ya'ni 5 ta odam turib, har bir 5 kilolik yashik qutidan Braziliyaga keltirib, ana qilish kerak ekan. Menimcha buni qilib bo'lishgan yoki yo'q. Bundan prosil 110 ming pul berar ekan, lekin reputatsiya tushib ketar ekan. Qaranglar do'stlar, botda shunaqa narsa bor ekan. Reputatsiyani tushiradigan ishlar bor ekan-a? Qoyil, ya'ni bu qanaqadir o'g'irlik qilinsa kerak deb otdi. Planshet to'sib turibdi. Doniyor urib ketdi mana. Mana shunaqa narsa. Xo'p, planshet bu semya, ya'ni do'stlar, semyadagi mashinalar hali hammasi chiqarilmagan. Hop, mana ko'rib o'tirganlar, mana oq toychog'im, GLS-im. Keyin yana mana bu yerda F3 deb bosamiz do'stlar, kirganda F3.
Albatta promo kod amaki dostlar ECD'den çıkan mesela terip koyup aktif kurs tesli degen umiddaman. 20 000 dolar 3-cü urun bolgan ilede beradi va kirgan ilidan promo kod tergan ilidan 7 kunlik VIP ga beradi sizlarga. VIP ga mana bu robota degan ishlarda 2 barobar pul to'laydi. Hop do'stlar, sizlarda bu yerda normalni ishlasa bo'ladigan ishlarni ko'rsataman bu yerda. Bu yerda normalni ishlasa bo'ladigan ish, til bilsanglar, taksista ishlasanglar ham zo'r ish. Chunki taksistning nimasi yaxshi? Ham tilinglarni razgovorni bo'lib turib, o'zingizlarni tilinglarni oshirasiz, Doniyor nima qilyapsizlar? Mana ham maqtamanman. Tasavvur qilaman, tegi yonadi, ko'ringlar. Voy, so'zlar keyin. 1900 so'm. Taksist, hop, anaqa, o'x gapim. Taksi işte ham chivi sorası bula. Yani çoy hakkı uzbiçesi gibi yapırgende. Pazdara otsa taşamaya tursaylı yakış bula da olasa. Taksisli de chivi bula. Ham Rusça yakış bula. Streetil, misnik bula, odu işlerin, ribeyak, poştalyon. Hop, inka satır dinge işimiz bula ki umma kızı korma gen. Bu işlerini kupu da kanca urunun ile kodda bulsa şunca yakış sokka beradı. Vadiçil avtobus bula ki, musurşık, musurşık diyem. Yaxshi soqqa beradi ham ishi oson to'rt kishi birga bo'lib ishlasa bo'ladi gaplashib. Keyin Dalnaboy do'stlar. Dalnaboy normalni soqqa beradi. Tok 2-chi o'rinni ko'tarib turib sprinterlaringizmi qanaqa speda bo'lsa yaxshi pul beradi yo bir xilmi? Kim nima aytding? O'rinni katta bo'lsa yaxshi pul beradi. Yaxshi beradi, yaxshi beradi. Yaxshi beradi, ha? Xo'p, mana Dalnaboy. Ikkita Dalnaboy bor ekan, tushunmadim qanaqa. Lesarub adashmasam o'tgan safarga abnoliyamizda qo'shilgan edi. Index tushirdi. Fermer. Keyin do'stlar, firmani mana shu abdavlinida soqqani vabshe chotga qilib qo'ydi. O'zim ishlab ko'rdim va o'rinimni ko'tarib qo'yishlarini so'radim adminlardan. Rahmat, qilib berish shu narsani, o'rinimni ko'tarib qo'yishdi full qilib. Ya'ni eng oxirgi o'rinda banan eksa bo'ladi. Bemalol banan eksam bo'ladi. Bananni donasi 825 dollar. Aytishdi, VIP-ga bo'lsa, ya'ni 1600 dan bo'ladimi hozir VIP-ga bo'lsa? 1600 dollarmi donasi? Shunaqa bo'lishi kerak u. Da, pasti shunaqa bo'ladi do'stlar, ya'ni normal ishlasa 1 soatda normal soqqa bo'ladi, topsa bo'ladi deyishdi işte, fermada. Mana sizlarga hozir ochib ko'rsataman, keyin grebnik bo'ldi, mana bu yana qo'ziqorin teradigan shaxtyor. Tak. Mana sizlarga hozir F2ni bosib turib, mana sizlarga statistikani ko'rsataman, navik. Vinosli sila bilan endi bizning medika bo'lganimiz uchun o'zlari full qilib berishadi. Mana bu yugurib, xuni bo'lib yiqilib qolmaslik uchun oldin ham ko'rsatmadim adashmasam. Nima qilyapsizlar? Mashina impalam zo'rlashyapti biroz. Tak, keyin qaranglar do'stlar, mana fermer. Fermer 7-chi rangni berishgan menga. Keyin Dalnaboyni 3-chi rangni berishdi. Keyin mana bu avtogonni so'ragan edim. Avtogonni afsuski ulgurishmadi menimcha qilish. Bu narsalarni ko'tarishni do'stlar kod yozishadi. Jim tursanglar yaxshi bo'ladi. Men o'yinni o'chirib qo'ymaganman ovozini. Bu avtogon normalni pul beradi, no qidirib topish juda qiyin mashina. Biron sal ovozini o'zi ham full qilib qo'ygan ekanman. Ovoz pasaytirib qo'ymasman, kerak emas. Avto ugonni ishi sal qiyinroq do'stlar, chunki mashinani topish qiyin bo'ladi. Mashinani topish qiyin bo'ladi. Endi bo'lsa do'stlar, sizlar bilan birga bitta fermaga borib ishlab ko'rsatdim do'stlar, menimcha cho'zilib anaqa bo'lib ketadi. Xo'p, bitta ruletka aylantiraylik, bitta fermani ham ko'rsataman men sizlarga. Tez-tez bitta bananni o'zini ekib ko'rsataman. Undan oldin xudo xolasi bitta ruletka aylantirib olamiz, qani. Birinchi marta. Oh, o'yin mikrofonni ishlatmay turinglar, iltimos sizlardan. İltimos. Anaqa mikrofonni qo'shing, o'yin o'yindagi mikrofonni ishlatmay turinglar, iltimos o'yindagi mikrofonni. Yoki de chetroqda gaplashib turinglar. Tak, mana do'stlar, bo'lmasa bularga aytib qo'ymasa qo'rqantirib, g'ir-g'ir xunoyga ovoz eshitildi. Ruletka majesti do'stlar, birinchi marta 5 ta abichni aylantiramiz. Xudo xolasi. To'xtang, to'xtang, mana ham ochaman, to'xtang, birga ochamiz. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Yo'q. Menda ham bor, mana boyman, nima bo'lsin. Sizda ham pul ko'payib ketdi, lekin. Oldingizga mashinada kerak, baring ruletka ochaman. Abichni ochasizmi? Da, da, u nima degan abichni? Ha, tez aylantirmasdan, ha, voy. Tez aylantirib olaman buni. Doniyor ko'rasizmi, do'stlar? Pikachu bu bo'lgan. Ruletka. Qani kimga qanaqa kulib boqar ekan? Yo, 5 marta, 10 marta. Nima siraz, ha, 5 marta. 5 marta открыт обычнан tayyormisiz? Da. Bismillahirrohmanirrohim, ha. 2 3. Do'stlar, ko'ramiz qani. Nima tushar ekan? Provizion yoki ne provizion? Yuboraman, kesib. Da, da, da. Qani do'stlar, nahot qizil tushadi birdan. Yo, 5000, vashiy yaxshi. 22800. Keyingi aylanish do'stlar, normal yomon emas, qizil tushmadi xudoga shukr. Yo'q, yo'lagan 5000, uncha odam 3000 deb pul nima do'stlar? Qanaqa hozir qo'yin chuvatda pul chuvatdilar. U yana 5000mi?
Vaşı. Moşine moşine moş. Voy sanki zor düşlüyor moşine. Zavrat TV dostlar. Vaşı jut ki mazza boru. Bunaqa mazza qilmay yandim hali. Ya Zavrat TV qo. Vay. Sotorsiz bo'ladi yo Zavrat atlojit ham qo'yadi. Atlojit qilmadim-da. Vay dostlar mayli endi boshida. Nima bo'lardi yo. Dostlar mayli nicho bo'lib turadi boshida. O'zi bilardim shunaqa. Siqirmaymiz. Zato omad dostlar shu narsa. Tushdi shu narsa dostlar. Kamera qo'shmayman bilasizlar. OBS qotib qoladi. Takoy shuning uchun kamera bilan olmadim. Hop hop qani qani 22600. Nu yomon narsalar tushmadi menimcha do'stlar. Bo'ynak 833 konli. Qapsh udar bo'lgan edi pashti. 5 ta aylantirgan donor qoplab ketardi bilardizmi? Men ham 90 menga ishlar turmadi. Yana 75 konli. Aylantiramizmi? Mayli, issiqdan. Davay, ketdi. Bismillahirrohmanirrohim ketdi. Do'stlar, qani ko'ramiz suvda donor. Donor azartib berib yubordi, lekin. Sizda bormi pul ish qarab? Sizda qo'yinda. Qo'yin kandi bitsin. Ha, 13200 tushdi, qizil tushdi boshida. Menga ham qizil tushdi endi, yo'q. Bistroq tushish kerak o'zi, bistroq bo'tish kerak, biz. Ya, ya, mazza qilaylik mana shu intriga qizuvda, intriga. Ko'k tushdimi? Qizilga qarab ketdi. Ikkinchi qizil. Voy, 833li do'stlar, omad kulib boqqan edi, afsuski. Zavrat TV qo'ydim, necha uni sotib o'ramiz endi. U ham bir ichim bo'lsa 300 ming ketar. Xudo biladi 300 minglik. Voy, qanaqa yetib keldi. U tushkunga bronza VIP berdi. Albatta mana Prodat za 100 koinga sotib olamiz. Nima kerak bu menga? Menga ham bronza tushdi deymanda. Ha, menga ham bronza tushdi. Voy, qizilga bormi? Uy, mashina. 900 koinga mashina. Понимаю. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? 1733 bot topish etok. Ну, buni hozir men atlojit qilib qo'yaman do'stlar. Buni, ya'ni xohlasam o'zim gap qilaman, xohlasam sotib olaman o'sha yerda. Yana bir marta bistro ochaman. Vashshe do'stlar, lekin omad kulib. 800 ga to'xta. Mototsikl, nahotki mototsikl. Brazilya coin yomon emas do'stlar. Paradat qoramiz. Paradat qoramiz bo'ldi. Doniyor o'z-o'zidan ikkitasida ham g'olibman o'z-o'zidan. 87 yaxshi. 392 coin. Men o'z-o'zidan g'olibman, xohlasmayman. 1733 coin chiqdi menga. Ey, bo'ynak mashinam nechta turar ekan? Narxini bilsa bo'ladimi yo'qmi? O'zim bilmayman. Hm? 146. Bolalar bilsa bo'ladimi yo'qmi narxini? Mana mashinaga tushirdim dastlab. Faqat svalkaga borib ko'rib kelishim. Ya, svalkaga borib ko'rish. Ko'rsan. Qarachi, joy svalkaga. Nech pul qaraylachi? Qani qaramaymiz svalkaga borib. Yo, o'zi qaraylachi mashinani turqiga qarab bilmaysizlarmi demoqchiman, tavakkal. Bu xarosh mashina, bu xarosh, yaxshi. Bizda bor, to'rtta balon bor, ikkita kishi bor, 50 ming olaman. Stechki. Bu 100 ming. Elonga olmay. Yo, 100 ming olaman. Sardaraga nech pul berasiz menga? Men 50 ming beraman. Bo'ldi, men turib ketdim, savdogan sizga 100 ming beraman. Nima qilamiz, hozir sotib olsam birdan yo turib tursinmi? Bu, bu lekin normalmi mashina? Sotsangiz normal pul beradi. Yo, svalkaga sotamanda, unaqa sotmayman. Svalkaga sotib bo'ladi bizaga, unaqa sotish mumkin emas. Svalkaga, svalkaga do'mi? Ketdik o'zimiz sotib kelay, mashinalarga o'tiringlar, birga boramiz svalkaga, voxima bilan. Damelik tarik tarik. Balam qo'yib qo'yaman, bo'lmasa hozir yaxshi bo'lar. Nima qila? Nima qilasiz? Impallam qo'yib qo'yib kulini. Impalla. Impalla zo'rib. Ham kulini. Normal mashina ekan, ketashni. Bo'lsa ko'rdinglar, ikkinchisini olib qo'ydim, qora kullar ya. Ato sotib olsam ham bo'lardi. Vaqshi omad kulib boq do'stlar, 1733 tushdi. Keyin 70 coin tushdi, pasti bir-birini qoplab yubordi, qarachi. O'riniga o'rin coin tushdi pasti. Bittasini faqat yutqirib qo'ydim, mana buni loyli qilib olib qo'ydim, shoshilgandan. Omad kulib boqmadi, okey. Xaxalab kulib boqdi. Voy, sekin, sekin. Qani svalkaga ketdinglar, to'g'rimi? Dada svalkaga. Bizga yana kulib boqvorsin bunda. Okey. No, yo, yo, u bu bu qanchaga boqmagan. Takoy, yo'q. Qurulmasan, yo'q, deyapti. Normalni qurudasan. Voy, teksturli bo'lib qoldi, do'stlar, tekstura. Bu qanchaga qurudaman? Voy, banan kimiydi? Aydilan o'chirib qo'yman, do'stlar, iloji boricha. Chatni o'chirib qo'yman. O'sha ham minus FPS, do'stlar, o'shaning uchun o'chirib qo'yman. Xudo xolasa, endi kamtirimiz kuchayib ketsa, xohlaganday stilda o'ramiz. Davayt. Voy, zo'r gapni aytib o'tdi, akan kuchaydi deb o'radilar. Ego tez harakat qilish.
Tepeye chiqasizlar, tepadan chapga burilasiz. Voy, do'stlar qaranglar, mana men kartada belgilagan yo'q, lekin polni bo'lmasa ham ish qilib yodlab olganman kartani armani. Ha, yodlash shart emas, aeroportga qarab kelasiz, aeroportga kirmasdan chapga qarab burilib ketasiz. Ana. O'zimni mahallam unchalik bilmayman. Yo, sandan kutaman. U sanda, u. Voy, mashina, balonlar tushib qoldi. Normal poqqilar ekan, lekin popkorn. Aka, dvid ozim bit. Gaz tashlasa poq qutyapti. Olib ketgan mashina bo'lmaniki. Manta tank bor ekan, o'tirib ketdi. Qo'rqingizdan. Nima ana, kalinni sota olmaysiz-ku? Tank bor ekan. Birinchi marta do'stlar, Kisvalkaga sotish uchun 187500 do'stlar. 50 000 deyishganmi-da? Hech qancha pul emas. 100 000. Qancha pul emas. Lekin 700 kiyon yaxshiroq edi menimcha, yana bilmadim. Ketdi. Tak, hozir endi qiladigan ishimiz fermaga qaytinglar, bitta fermani shunda ko'rsataman. Xudo xolasa undan keyin o'sha yerda yana koin anaqa aylantiramiz. Kim bananda tochka qo'yibdi bananda? Aylantirib tashadingizmi, Doniyor? Aylantirib tashadim o'sha azart. Yo'q, azartga berilmaslik kerak edi. 400 koin berib tashadi, keyin aylantirib o'sha. Ashelik. Aytaman. Ashe gapi. O'tkazib berishadi 10-15 ming anov. Bor, ro'yxatda ham qardor lekin. Do'stlar, albatta video davomida like bosish, kanalga obuna bo'lish, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirish esingizdan chiqmasin do'stlar. Albatta, biz bilan birga qo'shilib olmoqchi, chiroyli o'yin qilib, semeyga birga o'ynamoqchi bo'lsanglar, Majestic birinchi serverga kirasizlar, promokod amaki. Va gitani qanaqa o'rnatish do'stlar, video YouTube'da ruscha ham o'zbekcha simidan tiqilib ketgan, yozsanglar bo'ldi, chiqib keladi. Qanaqa o'rnatish, unaqa narsa. Yo'q. Bananda kim? Men. Dor, voy, do'stlar, dorlam, mana Gipuga o'tiribman odam qolib mana. Gipu bilasam, qatlardan uchib kelgan ini chiqardimi? Da. Voy, yasadiyo, yetmaganiga Panamerada kim? Amerikamadagi. Katta bolla. Voy, do'stlar, mana bizon kallar. Doron Gipu aka. Bizon kallar, do'stlar, buni qo'rqinchli emas. Buqada, amaki, buqada, en chiroyli qilib, bizon deb. Buqa emas, bizon u. Bizon ne bizon değil de. Erkeğe, kaptas. Yürüyü de, yürüyü. Dostum bana bak. Ben de hazır bitti bana bu uruğu, bananın uruğu bu dostlar. Ne bak ki banan deseyle. Çünkü uzun ve gel esim deyem uruğuyla bağırdı. En kımmat. En normalde pul verirdi yani bu bana. Bitti iki hemen deseyle. Su uyuş jarayın görüşmeyi video çözülüp getirdi. Bitti usturup durup. Anaka avatken vaktim silege video görüştüm. Toştu kanca pul vergenini silege görüştüm. Manda VIP-ga yo'q, bilasizlar, o'zim promo kodimni terish iloji bo'lsa, o'zim promo kodimni terardim. Begizdagan ekan terganman, xusus boshida. Davron normal ketyapsan, lekin lagat qilmay, kompyutering. Da, cho'tki. Kistachi Davron ham kushaygan, 700 LT qo'ygan bu anaqasiga kompyuterga. Ne biz ham unaqa, ana qop ketamiz. Mingda o'tib ketdi. Qop ketyapsan. 3-ganda o'tib ketdi. Ana berdim. Aka biz lo'x ko'rimiz, aka, lo'x ko'rimiz. Lo'x ki. Aka lo'x ki parda biz jo'natsam. O'tib ketamiz, Davron, tormaz bosmasang. Voy. Mirkomil buki mayli bilmaydi. Sizni o'tib ketamiz. Bizga chaqirib qoldi. Biz paketlardan ketadik. Paket pulli yo'q do'konlarda bilasan, pulni bergan. Tak, dalish qayda, to'g'riga qayda, to'g'riga. Hamma joy, do'stlar, keyin hamma joyda ham ekib bo'lmaydi, hamma narsaning o'zining joyi bor, ha? Adashmasa fermada. O'nga qaydaysan? O'nga, Davron, o'nga. Mana shu chap tarafdagi polya. Arulang kerak do'stlar. Mana shu chapga, shunday qayda chapga. Arulang jilang yurishlar. Mana shu yerda. Mana shu yerda anaqa eksa bo'ladi. Bu yerda men o'zim ishlab ko'rdim ozgina. Bu yerda qovoq eksa bo'lar ekan. Qovoq eksa bo'lar ekan, banan eksa bo'lar ekan. Nima qilsa? Davron. Vay, mana paketlar qaraylar. Shunaqa. Do'stlar, mana 3 ta mashina ham, koyilli mashina. Buni remont vashiy qimmat, bilgan biladi. Bular lekin dasar bechara bestigan omon bo'lsinlar. Ovqatmi? Xo'p, endi mana polga olamiz. Bistri slotga qo'yamiz, do'stlar, qaraylar qanday ishlash kerak. Bistri slotga mana birga olib qo'yamiz. Bistri slot qilib, ya'ni mana bu suv qo'yadiganini olib qo'yamiz. Doniyor. Alib va bosib ekamiz. Mana ekildi do'stlar. Endi buni sug'orib, o'sadigan vaqtda, o'sgan vaqtda katta bo'ladi. Xabar beraman. To'g'ri. Ha, nima? O'qiysizmi? Yo'q. Voy, belli. O'g'itmi? Abroqsan, qarasan, o'g'itdim. Tayyor bo'lgandan keyin do'stlar, videoni davom ettiramiz. Bo'ldi, bos. Do'stlar, mana aka,
bittasi o'sib tayyor bo'ldi. Mana o'sgan holat mana shunaqa bo'ladi. Ozgina vaqt o'tadi, kutish kerak faqat suv berib turib. Buni endi terib olamiz endi. Tipa terib olamiz hozir PRP. PRP. Mana bunaqa harflar chiqadi. Mana shu harflar bosiladi. Na W. Va mana bunaqa terib oladi do'stlar. Turadi, egiladi. Endi PRP nimadir qilyapti-da, tipa banan teribdi chiqib turib. Mana do'stlar, bitta inventarda banan paydo bo'ldi. Xo'p, sizlarga bitta narsa ko'rsataman do'stlar. Hozir Abubakir, ya'ni Stechkin taklif berdi. VIP-ga bilan qanaqa farqi borligini ko'rsating dedi. Hozir shuning uchun do'stlar, men bittasini oddiy sotaman, mana bitta inventarimdagini. Ikkinchisini VIP-ga olib turib, keyin sotaman. Qani haqiqatdan farqi bormi yo'qmi ko'ramiz. Mana suv qo'yaman. Chot ikkinchisi o'zish qiyin bo'ldi. Sal kiroq ikki o'dim, shu fikr berishgandan keyin. İkinci banan ham o'sdi, va nihoyat buni ham terib olamiz. Albatta PRP W W D D. Hali sardor yaradik. Banan banan yo'q chot ketiribmi? Birinchi banan. Yo'q, banan chot ekan. Do'stlar, hozir mana bunaqa qilamiz. Mashinani olamiz-da. Qorakanga temay tursanglar, mana shunday ana qolay. Tak, mashina qora voy deya o'tirmayapti bu. Voy yomon qotib serildi odam. Ko'pmi, kam bilmadim ya, fermada odam bo'lishligi uchun. To'xtanglar, shotda yo'q mana sotish. Unda balkim internet emas, kompyuterdan u. Internetdan. Bagajga sol. Mana bu yerda, ha, bagajga solish kerak aytgancha, mashina qo'yiblaymiz. O'sha banaki VIP-ga bilan farqini hisoblash do'stlar, maqsad. Keyin mana hozir bitta narsaga anaqa tushuncha hosil bo'ldi mana do'stlar. VIP-gani ham 3-chi o'rin bo'lgandan keyin berar ekan. Ham 20 ming dollar VIP-gani ham o'shandan keyin berar ekan. Mana bitta bananni bagajga solib qo'yaman. Bagaj yopish shart emas, ochib turursa mashina qulub. Ta qatta sotardi. Qazashmasam bundan sotmaydi mana mana. Orqangizda. Mana mana shundan sotadi. Tak, apelsinga o'tamiz do'stlar, qaranglar. Menda VIP-ga yo'q hozir. Apelsinni bo'lsin. Mana banan bo'lsa 825 dollar do'stlar. Bu biz VIP-ga. Endi sizlarni ko'zingizni oldi. Shuni donatga kiramiz. Xo'p, qayerda edi? Ha, premium account va platinum sotib olamiz. Platinum olish kerak, to'g'rimi? Platinumda. Yo, oddiylari ham bo'ladimi? Yo'q, platinum. Platinum 30 kunlik do'stlar, shuni olganimiz yaxshi. Uh. Mening ming koin ketdi do'stlar. Xo'p, endi ikkinchi bananni olamiz-da. Farqini ajratish uchun ikkinchi bananni VIP-ga bilan sotamiz. Endi balkim bu o'sish davrida qilish kerakda, balkim o'zgarmas. Endi buni hozir tavakkal qilib ko'ramiz. Agar jo'ramiz qaytarib. Ketdi do'stlar, qani nima bo'lar ekan? Banan tanlaymiz. Yo'q do'stlar, bu bo'lmadi. Buni ham ahmoq bo'lsa kerak, VIP-gani olib turib, bitta sotish kerak ekan. Hozir farqini aniqlash uchun. Yo'q, lekin bananza 1325 berdi lekin. Do'stlar, ko'rdinglar, mana pastda ko'rgan bo'lsangiz, komment yozib qoldiringlar. 1325 ga sotdim aytgancha. Mikoga banan bering, 825 ko'rsatar ekan, past anaqa sotgan vaqtda ko'proq pul berar ekan. Bo'ldi do'stlar, mana bilib oldik, donatni ham anaqa qildik do'stlar, farqini ko'rdik, 500 dollar ko'p beryapti. Normal soqqa ishlab qo'ysa bo'lar ekan do'stlar, tinmasdan ishlasa. Xo'p do'stlar, endi yana bitta ruletka aylantiramiz, Doniyor raq aylantirib tashladi ruletkalarini do'stlar, yana bitta ruletka aylantiramiz, qani 5 talik berishiga qarab turib, agar yana aylantiramiz. Xo'p, bismillah. Yoqdayam aka, mana birga. Открыть обычно. Босордым, босоровering. Nechta aylantirmoqchisiz siz? Zavqingiz keldimi deyman, chota beryapti. Unda chot zerikdi. Voy voy, nahot qizil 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 to'xta. Qizil mashinadan o'tib ketdi do'stlar, ko'rdinglar? 20 ming normal pul. Voy, nima bo'ldi bu? Ha, o'zi bosib qo'yganman, bari foydasi yo'q. Adashib bosdim. Tak tak tak, qani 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 qani. Voy, kvadratsiklmi? 100 koinga sotsa bo'lar ekan. Mana do'stlar, yo'qdan ko'ra. Ketdi. Qani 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 qani. Yomon emas do'stlar, normal. Mashinaga to'xtaydim 326 koinga. Oh, 326 koin do'stlar. Chotki aylantiramiz yana. Qani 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 qani. 327 to'xta. Mototsikl qancha ekan? Mototsikl ham 100 koin ekan do'stlar. Hop, har qanaqa qizillardan ko'ra menimcha albatta bu koin bergan yaxshi o'rniga o'yin do'stlar. Men bu narsaga ishonaman. Qizil mashina to'xta to'xta. Voy. O, qora tushdi lekin olmış 1185 do'stlar. Bu 5-inchisi ekan, oxirgisi ekan. 3200 pashti qaytib keldi lekin aylantirganimiz. Davay do'stlar, yana 5 ta
Yo mayli, videoni oxirida qo'ygan o'tib turib, o'shanda aylantira olamiz do'stlar bo'lmasa. Xo'p, uzoqlashmaymiz. Hozir endi biz boshqa izmeringizga o'tib turib, mashinani span qilib turib, videoni qo'yga videomiz davom etamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, mana qaytdik. To'g'risi juda cho'zilib ketdi. Mana o'yindagi soatga qarasanglar ham muammolar bo'lib qoldi. Video olishga, mashina span qilishga, texnik qilishga. Mayli, hammada texnik muammo bo'lib turadi. To'g'ri tushunamiz do'stlar mana aka. Hammada Tesla Model X tez yurmaydi. Sababi do'stlar, har doim qayta qaytarib o'taman. Mashina tez yurmaydi. Ham atrofim deyiladi, qiziq bo'ladi. Chiroyli buriladi mashinalar. Shuning uchun shu mashinani tanladim, to'g'risi. Hop, o'rtada yana bo'sh mashinalar qolib ketibdi. O'tiramiz bo'lmasa, xudo xolasa. Tak, sanayman, boshlaymiz. Remeldan o'tirib oldinglarmi? Remel taqinglar, ey. Qaraylar. 3 2 1 ketdi. Ketdik. Mashina lekin. Feni bossanglar tezroq yuradi, feni bossanglar. Ha, so'zda. Вообще lekin do'stlar, iyomasi ko'rarkan. Do'stlar bir joyda. Videoni oxiriga ko'rgan, oxirigacha ko'rganlarni kimdir o'tib ketdi menda, ID'ni o'chirib qo'ygan ekanman. Ma. Anaqa, oxirigacha ko'rganlar bitta narsa, boshida xato ketdi, bolalar aytishdi, xato aytdingiz deb. Alkogol zararsizmi? Takoy shunaqa narsa do'rgan ekanman, do'stlar. Voy voy voy. Hech qachon unaqa orqada ko'chamanlar, to'g'risini beramiz azgina. Alkogol zararli, spirtli ichimlik, mana bu chakish, ichish, sog'liq uchun umuman zararli, do'stlar. Xato ketgan uchun uzr, do'stlar. Odam charchadi, to'g'risi, ishdan kelib yana tin bo'ldi, mana bu 3 soat kuttirdi, yana nimadirlar bo'lib ketdi. Olamatdi video fisoshda. Voy qattiq qolib ketdi orqadagilar. Kutaylik, kutaylik. Kelyapsan ular. Nima, yurmayapsanlarmi? Kutaylik desam to'xtamadi mana bular grizalar. Yur, yur endi. Voy, yuryapman-ku, kim yedi mana shu to'xtab qolgan oldimda. To'xtadi. Voy, o'tib ketganlar. Voy, hop, yurdim u, yursa bo'ladi-ku. Hammamiz ketdi do'stlar. To'xtash kerak emas, to'xtash kerak emas. U qarang, yeta olmaydi endi. Chista anaqa o'xshaydi, borku, Fransiya qaysikina edi. Ketdi, chapga qarab ketdi, bo'ldi, o'nga qaytdi. Yo, anaqa, Doniyor qaysikina, taksimi, krakashmi? U orqadan qo'yib tashlaydi, o'zim dars. Bittasi to'xtadi. Men yo'lda bilmayman, oldinga chiqib qopman, bor. U mana bu do'stlar, qani ko'rasizlar, Tesla Model X eng zo'r narsasi. Orqasi mana bunaqa ochiladi. Va yana nima edi? Ha, qo'shiqqa raqsga tushar ekan. U endi bunaqa funksiya yo'q. Abror, abror. U mana bu kim pinga o'tib yurgan? Doniya aka. Men emas, g'alatimiz. Eng orqada kim qolib ketdi hozir? Ha, yo'q. Yomon pinga o'tib qolib ketdi. Sardor emas kimmi ish qilib? Yomon qaraylar, mana bular, ne, orqaga qolib ketdi mana shu. Yushilarim otib mana. Ha, sen yo'lingni o'tib ketyapman hozir. Paketimdan. Yushilar otib. Endi manikini olsam. Kirsa. To'xtasalaringchi. Albatta do'stlar, video davomida like bosish, kommentariy fikrlaringizni yozib qoldirish, obuna bo'lish istan chiqmasin do'stlar. Obuna bo'lish obязательно. Iltimos qilib so'rab qolaman, chunki juda ko'p yap ketdi, e'tibor bermay qo'ygan ekanman. Voy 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 voy. Obuna bo'lmay ko'radigan so'rab. Doni tugadi, doni tugadi. Voy, bir to'xtasanglar, men o'tib ketayotgan vaqtda qaraylar do'stlar, tor siz ko'rsam tashladim hozir, paket olgan turishga. To'xta bo'lmas ekan bularga. Qani 3 kishim, 3. Kim bor yonimda mana 2 kishi. ID'ni o'chirib qo'yganman, yoqib qo'ysam ularning bir komil ekan shekilli bittasi. Davron. Graznetskiy forma ko'ryapti. Mana bular havoizdan ozgina olay. Havoizdan ozgina olay deyin. Qoch yo'qol. Nima qo'ysalar? Voy. Doniyaga vahshiylik qilyapti. O'zi har doim kida, anaqaga, ananaga sodiq qolgan holatda oxirida derbi bo'ladi va oxirida salyut paqillatamiz. Paq paq paq. Keyin bitta ruletka o'ynatib turamiz do'stlar. Bugun mayli ruletkalar kuni bo'lsin. Kim bor orqamda kelayotgan? Tiqilaman, menga skorsing tushadi. Sardor sanmi uka? Oq ko'ynak qorashimda. Qariq maskada. Kim yana sen orqangda bordim-ku, polni orqada yuribsanmi deyman. Sidirib keldim, hammasi. Kim o'tiga chiqar ekan, Maximum. 200, vashcha sekin yurar ekan, lekin boru. Do'stlar, albatta, aytgancha, kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi qismda qanaqa mashinalarda derbi va poyga qilishimizni xohlaysizlar? Albatta, majlisga bor mashinalarda. Yozib qoldiringlar do'stlar, qanaqa mashina olasizlar? BMW, Mercedes, model biladiganlar modelini yozib qoldiringlar, yoqtiradigan mashinalar. Gelik deysizlarmi, 6x6 Sprinter, Vito farqi yo'q. Hammasini iloji bor, yozib qoldiringlar. Ko'palasini yozsanglar shoshilmanglar, hammasini qilamiz do'stlar, yozib qoldiringlar shuning uchun kimga nima mashina yoqsa.
Ben hazır üçüncü lide getirmem benimki. Sizlere Ferro Lizzo'dan içini korusam. Tesla'da speedometre bulmaydı. Lekin kandı faktörler gibi olabilir speedometre koyun yani bilmiyorum. Fakat monitor buladı. Monitor gibi. Model X'de buladı mı o speedometre? Bula mıydı? Koysuz bana da bana yanaksız versiyasıya. Yok. Yok. Ekran tablo bulmasıydı. Rolün içinde. Kup maşinada. Sardar şuna kaç şekilli? Burada pesto deme bu. Pesto mu? Telegram bu. Ay Tesla 3. Ana kalada. Eski yu bu. Ayo bilemen. Bunda bor isimge geldi. Nuk hamasi deyem monitor yok. Ana kalada yok hamasi. Yok bu. Bormasi deyem. Karoçi. Speedometer. Haroj ekranda hola yana narsangiz qo'yib olasiz-ku. Da, ekran boshqa burilib qarash kerak. Nu, speedometr ko'zingizga tushadi-ku. Ikkinchi o'ringa tushib qoldingmi hozirmi? Tikosizmi birinchi o'ringda? Ko'rinmayapsiz, ketib qoldingizmi yo'q? Taneldan chiqib qolsinmi endi? O'tib ketding. Ro, yo'lni bilasizmi o'zi? Hatto sizlar? Biz taneldan o'tdik, anaqa cho'mash tarafga qarab yo'l oldik. Ko'prikdan. Armiyani tuneldan o'tdim. Shu tuneldan hozir chiqdik biz ham betonkadan o'tdik anaqada. Armiyanikidan o'tdim. Doniyaga meni o'tib ketdingiz. Endi keldim. Armiyanikiga endi keldim men. Bir ko'mil tormoz skor tashadingizmi yo'q? Men o'tib ketdim, to'g'rimi? Men tormoz bo'lib qoldim-da, anoga kirib ketdim, stretchga chiqib ketdim. Bo'lmasan-da, aka. Da, endi. Yo, serioz aytingiz, skor tashadingizmi? Qanaqa men o'tib ketdim, tushunmayman shuni. O'zim ketib ko'rsatgan, tashigan, videodan oldin baqirdilar shovdan aka. Videodan o'tib ketmalaringni bilyapti. Balkim, balkim. Shunaqa degan bo'lishi mumkin. Ko'rsating. Balkim aytmadingiz, menda atkat polni turibdi. Ha. No yo, tanalaman, videoni boshida ham aytdim. Nimaga sekin mashina olishimizdan maqsad bir-birimizga bunaqa yuraylik, chiroyli yuraylik bir-birimizga. Qo'rqitdilar, qo'rqitdilar. Na, polni qo'rqitib, hammasiga duq bo'lsa qilib, avtomatlarni etib, ashy odam qo'rqib qoldi. Uyinga to'g'ri boraman deb. Xudo xolasa do'stlar, keyin apros o'tkiraman degan edim. Xudo xolasa mana yil yakuniga ham ozgina qoldi do'stlar. 10 ka bo'lishimizga ham ko'p qolmadi. 1.5 ming tada odam. Xudo xolasa nima deb o'ylaysiz? Siz kommentda yozib qoldiringlar. Yil yakunigacha ulguramizmi 10 ka ni? O'tib ketaman oldidan ko'radi. Har birtalarga rahmat oldindan. Boringlarga shukr. Har birtalar qadrlisizlar men uchun. Qani yozsizlarmi? Yo'q, mabetda Tesla nima qilib yotibdi? Qanday vaqtlarga bog'liqmi? Yo, bila o'tib ketdimmi deyman. Admin chiqib ketarmi-da? Yugurib yetarardi. Voy, men o'tib ketdim menimcha boru. Ikkinchisidan burilish kerak edi do'stlar, men o'tib ketdim. Do'stlar, charchadim. Sardor, yaxshi. No, no, baribir yutdim-ku men. Bila, Sardor quvinsan boru, quvin. Na yutdim do'stlar. Ko'rdinglar videoda, to'g'rimi? Adashib ketmaganimda endi. Qatta yurib salla salla o'zi. Keldinglarmi? Keldim kimdir? Sizga bo'ldi o'zi. Qoyil gap yo'q. Oilamdagilar uchun xursandman. Oilang muhim. Albatta to'planib tursa-da endi derbi qilamiz, derbi. Men yutdim, abror. O'ldim. Mana shu. Ha? Voy, kelib turib pustoy mashina urmanmi deyman o'zi ham. Ashya bor. Uy. Kim o'zi? Faqat uchalamiz kelganmizmi hozir? Men vaqtdan foydalanib, Birga nima, nima sovg'a? Mashinam tushmoqchi edim. Nimaga nima sovg'a? Tesla Model X. Birga. Birga, mana tu turgan. Birgami? Sen tanlaginda haydab ko'r. Birga mayli, to'yga birda olgani uchun 30 ming dollar beramiz. Oha. Quruq bo'lgandan ko'ra do'stlar, chunki 30 ming dollar unaqa katta pul berishga hali anaqam yo'q. Nu, ularning shartlari bor. Endi unaqa promo kod terish qiyin, masalan, faqat Vegasdagi o'xshasa kerak. 150 ta promo kod o'tgandan keyin mashina ham rozigrish qilish mumkin, faqat u promo kodlar terilmasa o'tkirib bo'lmaydi, lekin uncha. Katta narsa. Uy! Yomon tushdi lekin. Shuning uchun 30 ming toyga anaqasini beramiz. Qani kim bo'yana shilaysiz? Mukofotini, mukofotini. Ma. Uy, kim edi bu? O'zi ham anaqa bo'ldi. Double tap bo'ldi. Ikkinchi o'ringa bitta bangildoq. Oxirgacha. Oxirgacha. İkinci oyundaki bangıldı, ikinci oyundaki pakıldı. İşi derim ya, o işi. İşi, kıldırıp kesin içi. Gaz zapırıp gibi varım. Oy, ot gitti kimdir. Kimdir diske koydum çıktı o. Diske? Uzun iki, zavut iske doğdu. Ama renkleşti. Ben orka tarafım, çok ki lekin hali. Orka tarafım.
Ha bo'ldi, to'xtaydi endi. Paqildoq paqillatib bitta ruletka aylantiramiz oxirida. Ichidagi spam. Ana amakini ruletka tushib bilan boshladi. Kim? Yo, jim bo'ldi. Kim anaqa qiladi? Doner, zajgalkasi kimda bor? Paqildoqni beraman. Menda zajgalka bor. Voy, o'chirib qo'ydim. Voy, o'chirib qo'ydim. Qara, kim tegmasin, men paqildoqlarni tashlayman. Vibris. Voyma, bu kim? Vibris. Sardor, kim tegmasin dedim ukajonim, lekin kimdir olib qo'ydi. Vabshe senga anaqa ya? Gapirgan vabshe senga qiziq yo'q, akajonim. Tak, yaxshi ham o'zbekcha o'tdi, kimdir otdi Doniyor, bilmasam Doniyor otdi ko'rdim. Yo, men mashinani otdim. Qani, ek hammasini. Paqildoqlarni ko'ramiz do'stlar, qani paqildoq, paqildoq salyut. Yil yoki uni yaqin, yangi yil. Qaysi biri Doniyor? Men otasam mani qarang. Hammasini ikki tashlading. Men senga otmadim, men mashina. Ya bo'ldi, anaqa video bo'ldi, lekin salyut uyga kirib ketsin, otib o'ldiringlar bir-birlaringizni. Yosh bola bo'lmaylar. Abror kalla bo'm. Davay. O'o, salyut chiroyligini qaranglar, salyutdan maza qilsanglar-chi. Salyut. Ura. Kattasi kel. O'zim qo'yib, o'zim ko'ram ekanman-da, g'alati ekanda. Ash javorga shuncha qarab, anaqaga berdim-da, vobshe maza do'stlar, maza. Bo'l yetadi endi mana shu davomida paqilloqni eshitib turib ruletkani aylantirib olamiz do'stlar. Menda ikkita qolib ketdi. Bismillah. Unga jahon bir-birini kallasini olib o'ldirib tashladi. Abichni aylantirib olamiz do'stlar qani. Qani qanaqa bo'lar ekan, nima berar ekan. Oxirigacha kutganlarga rahmat. Tak, qani oy qizilga qarab ketdilar ruletka jonimiz. Begistaka davridan bilaman, toshda begistaka davridan bilaman shu. Endi oting. Qizilni yaxshi ko'radi ruletka lekin. Qanaqa zo'r narsa tushib ber. 250 coin'dan o'tib 278 coin bo'ladi. O'zinikini qiladi bu 3-chisi edimi bu? 4-chisiga qarab ketdi adashmasam do'stlar. Tak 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 tak. 800 dan o'tib ketdi. Voy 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 do'stlar 800 dan o'tib ketdi-ya. Bitta qoldi menimcha do'stlar. Eng oxirgisi. Tegimda bijlatish mazami? 165 ga to'xta. Albatta 86'da to'xtaydi endi aytilgan kunga. Nima bo'ldi? Yana bitta bor ekan do'stlar. Mana oxirgisi qani. Davay. Davay, ну, majestik. Ну, bo'ladi. Bu yillik ekan vobshe. Ну, bo'ladi do'stlar. Bizaga bugun ruletkadan tushgan narsa 371 ming, 30 ming deb pulim bor edi, 340 ming, yo, 400 ming oshig'idi pulim, chunki u pulga men salyut oldim, yana mashinaga nimadirlar qildim, o'shanga ketdi. Keyin mana predmeti mana 900 koinlik mashina bor yana do'stlar. Uni qora kunga olib qo'ydim. Prodat qilib sotib olishim mumkin do'stlar. Keyin anaqa davrda o'zim mana bu sweatshirt ustimdagi Nike'ni oqini sotib oldim. Endi oq trikonarvani bo'lgani uchun ustidagi faqat oldim do'stlar. Bu ham 1.5 ming koin turadi. Hop, men deymiz, videoni shu joyda tamomlaymiz do'stlar. Oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Nima deydi? Paka. Bu bugungi seriyamiz shu bilan tugadi. Xabar. Bizga video olib shu vaqtgacha kutib mana do'stlar soat 2 bo'ldi. Yordam video olishga yordam bergan hamma a'zolarga rahmat katta ekan hammasiga. Xayr. Havodashib ketdimmi?